Sumalak, sumalak saylo orqali insonlar o'rtasida o'zaro mehr, do'stlik, birodarlik kabi chin insoniy fazilatlar yanada sayqallanib boradi. Sumalak sayliga kelgan har bir odam yaxshi niyat bilan qozon ko'ylaydi. U hozirgi kunda ham kishilarni o'zaro hamkorlik, do'stlik va birodarlikka chorlaydi. Ellikqal'a tumanining Navoiy ovul fuqarolar yig'inida o'tkazilgan sumalak saylida bunga guvoh bo'lish mumkin. Ovulda bugun dahsar qozonda sumalak tayyorlandi. Mamolarimiz yeng shimarib Sumalak tayyorlashga kirishgan bo'lsa, ularga shujoatli yigitlar tonggacha olov qalashib yordam berishdi. Bugungi o'tkazilgan sumalak salida esa bir-biridan xush tabiat pazanda kelin va qizlar axlo inoqlikda milliy taomlar tayyorlab, mehmonlar uchun dasturxon yozildi. O'g'il bolalar o'rtasida varrak uchirish, kurash kabi musobaqalar o'tkazildi. Varraklarni eng yuqori balandlikka uchira olgan va kurashda o'z kuch-qudratini namoyon qilgan yigitlar musobaqa yakunida fuqarolar yig'ini tomonidan rag'batlantirilib, ularga bayram sovg'alari topshirildi. Ma'lumot o'rnida shuni aytib o'tish lozimki, ushbu Navoiy ovul fuqarolar yig'ini tumanining namunali ovullardan biri hisoblanadi. Ovulda bir-biridan bilimli va iste'dodli yoshlar soni ko'p. Bugungi umumxalq bayrami Navro'zi olamga bag'ishlab o'tkazilgan sumalak saylida ham iste'dodli yoshlar tomonidan ona vatanni va milliylikni, bahor hamda Navro'zi olamni mazh etuvchi kuy qo'shiqlarga raqslar ijro qilindi. Bu esa saylga tashrif buyurgan har bir inson kayfiyatiga bayramona kayfiyat baxsh etdi. Shu o'rinda ushbu qadimiy bayramning ruhi va falsafasida mujassam bo'lgan borliqni asrab avaylab, doimo u bilan uyg'un bo'lib yashash, mehr oqibat, xayru saxovat, bunyodkorlik, bag'ri kenglik, do'stlik va hamjihatlik singari yuksak g'oyalar bugungi kunda yanada teran mazmun va ahamiyat kasb etib borayotganini alohida ta'kidlash lozim. Millati, tili va dinidan qat'iy nazar, har bir vatandoshimiz o'zining huquq va manfaatlari, qadr-qimmatini bora chuqur anglab borayotgan yangi O'zbekiston sharoitida Navro'z tom ma'noda umumxalq bayramiga aylanib, el yurtimiz tomonidan ana shunday katta shodu xurramlik bilan nishonlanishi nafaqat Navoiy ovul fuqarolar yig'inida va balki boshqa ovul va mahallalar, ta'lim dargohlari hamda korxona va tashkilotlarda davom etaveradi.